Million yillar degan gapni o'ylab topishgan, chunki bu narsani siz hech qachon tekshira olmaysiz. Va shu kabi boshqa gaplarni juda ham ko'p eshitgansiz internetda va ana shu mavzu internetda hozir muhokamalarning bitta katta mavzusiga aylanib ketdi. Ya'ni odamlar qanaqasiga nimadirlar million yillar oldin sodir bo'lganligiga yoki mavjud bo'lganligiga shubhalanishni boshlashdi. To'g'ri, bu narsani tushunsa bo'ladi. Qanaqa qilib bu narsani hisoblash mumkin? Aslida esa hisoblash yo'li bor va qandaydir sehrli yo'llar bilan emas, ilm fan orqali, maxsus texnologiya orqali. Masalan, AQShning Atlantika okeani qirg'og'ida olimlar 4000 yilga tegishli oyster chig'anog'ini topishdi. Marokashda esa paleontologlar 168 million yil oldin yashagan dinozavrning qoldiqlarini topishgan. Va ana shu kabi yangiliklar qulog'ingizga chalingan, u ham internetdan. Va ana shu sonlarni olimlar osmondan olib yozib qo'ymasligini sizlarga isbotlab berish uchun va ular qanday qilib ana shu narsani amalga oshirishini ko'rsatib berish uchun ularni ishlatadigan usullarini va ularni qanday ishlashini sizlarga bugun tushuntirib beraman. Shu bilan birgalikda sizlarga bitta savolga javob beramiz. Dinozavrlarning yoshini aniqlash mumkinmi? Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Faris. Xo'sh, to'xtab tur. Kelinga telefon oling. To'xta, pul kelmadi-ku hali. Qaysi pulga olasan telefonni? Xuddi texnikani qayerdan 24 oygacha muddatli to'lovga olishni bilmaydigandek gapirmagan. Alif Shop bor. Smartfon yoki maishiy texnikani o'sha yerdan sotib olib, bo'lib to'layman. Ano, kir mashinani ham o'sha yerdan olmoqchiman. A uni qaysi pulga olmoqchisan? Texnologiyamsan o'zi. Xohlagan texnikani, ya'ni kattalarni ham olib, bo'lib to'lasang bo'ladi. Kerak bo'lsa Samarqandga ham dastavka berishadi. Umuman butun O'zbekiston. A tak, meni ham to'yim yaqinlashib qolyapti. Sadi. Davay. Qara, mamita havola bor. Bosasan, o'tasan, ilovani yuklab olasan-da, xohlagan narsangni sotib olasan. Muddatli to'lovga. Alif Shop smartfonlar va maishiy texnika marketplace 24 oygacha muddatli to'lov orqali xaridlarni amalga oshiring. Sadi bilmaydi, lekin men mana shu gaplarim uchun ham pul oldim. O'ylangan odamni hayoti shunaqa bo'ladi. Bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz oldingilardan biroz farq qiladi. Gap shundaki, insonlar qadim asrlardan buyon har bir narsaga qiziqish bilan qarashadi va aynan shu qiziqish, o'rganish sabab bugungi kungacha yetib keldik. Fan rivojlandi va mana shunda texnologiyalar zamonida yashayapmiz. Lekin ba'zilar yerdagi mavjud hayot haqida gapirayotganda juda ham kam sondagi yillarni ishlatishadi. Masalan, 10 ming yil yoki 5 ming yil deyishadi. Undan oldingi vaqtda hayot bo'lmagan, jonzotlar bo'lmagan, dinozavrlar bo'lmagan yoki masalan, dinozavrlarning yashaganini isbotlash mumkin emas deb aytishadi. Aytganimdek, nima, dinozavrlar yashagan paytda siz yashaganmisiz, ularni ko'rganmisiz deb aytib qolishadi. Bu gap juda ham noto'g'ri, chunki ularni ko'rish shart emas. Bu juda ham boshqacha usul bilan aniqlanadi. Aynan shuning uchun biz bugungi videoni tayyorladik va ushbu videoda biz suyaklar, qoldiqlar va hattoki toshlarni yoshni qanaqa qilib aniqlash mumkin ekanligi haqida gaplashamiz. Boshida sizlar bilan geologik qatlamlar haqida gaplashib olib, biroz tushuncha hosil qilsak. Tushuntirish oson bo'lishi uchun Amerikadagi Grand Canyonni tasavvur qilib ko'ring. Unda biz tosh va qum qatlamlaridan iborat gorizontal qatlamlarni ko'ramiz. Ular ma'lum vaqt davomida bir-birining ustiga cho'kadi. Ma'lumki, ustki qatlamdagi jinslar yangi, pastki qismdagilar esa eng qadimgi davrga tegishli hisoblanadi. Bu gorizontal qatlamlar strata deb ataladi. Strataларni o'rganish stratigrafiya deb ataladi va bir nechta asosiy tamoyillardan foydalangan holda jinslarning nisbiy yoshini ishlab chiqishi mumkin. Bizda har bir qatlamga tegishli qoldiqlar va ular tegishli bo'lgan davrlar bor. Shu qaysidir bir qatlamdan misol uchun dinozavr suyagi topilgan bo'lsa, xuddi shu qatlamning qobig'i bilan bog'lash orqali biz suyak va qobiq bir yoshga tegishli deb taxmin qilishimiz va yoshini aytishimiz mumkin.
Ammo bu usul bizga aniq yosh haqida ma'lumot bera olmasligi mumkin. Nega? Chunki biz bu usulni qo'llayotgan paytimizda tektonik o'zgarishlarni ham inobatga olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni qatlam agarda masalan, mana bu yer yerning usti bo'lsa, qaysidir qatlam mana bu yerda joylashgan. Tektonik o'zgarish deb ana shu qatlam o'zgargan, boshqa joyga ketib qolgan yoki oyoq osmon bo'lgan bo'lsa, biz uni yoshini adashtirib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun boshqa usullar ham mavjud, o'zi ixtiyoriy topilmani yoshni aniqlash uchun. Misol tariqasida kaliy yoki uglerod kabi ba'zi elementlarning radioaktiv parchalanishi yordamida yoshi aniqlanadigan usulni misol sifatida keltirishimiz mumkin. Ya'ni mana qaysidir jism o'lgandan keyin uning elementlar parchalanishni boshlaydi va ana shu jarayondan kirib chiqib qanaqa parchalanishidan kelib chiqib, uni yoshni aniqlash mumkin desak bo'ladi. Juda ham qo'pol qilib tushuntirsam. Barcha elementlarda atom yadrosida joylashgan proton va neytronlar hamda yadro atrofida aylanib yuruvchi elektronlar mavjud. Har bir elementda protonlar soni doimiy, neytronlar va elektronlar soni esa har xil bo'lishi mumkin. Xuddi shunday protonlari soni bir xil, lekin neytronlari soni turlicha bo'lgan atomlar izotoplar deb ataladi. Har bir izotop atom massasi har xil bo'ladi. Masalan, uglerod elementi 6 ta protonga ega, ammo u 6, 7 yoki 8 ta neytronga ega bo'lishi mumkin. Shunday qilib, uglerod 3 ta izotopga ega. Uglerod 12, uglerod 13 va uglerod 14. Yerda topilgan izotoplarning aksariyati barqaror va o'zgarmaydi. Biroq uglerod 14 kabi izotoplar esa beqaror yadroga ega, ya'ni o'zgaruvchan va radioaktivdir. Bu shuni anglatadiki, vaqti-vaqti bilan beqaror izotop protonlar yoki neytronlar yoki ikkalasining sonini ba'zi paytlarda o'zgartiradi. Kimyoviy jihatdan uglerod 14 xuddi o'zining barqaror aka-ukalariga, ya'ni uglerod 12 va uglerod 13 ga o'xshab harakat qiladi. Bu o'simliklarga fotosintez paytida uni so'rib olishga va keyin oziq-ovqat zanjiriga o'tishiga imkon beradi. Masalan, hayvonlar va o'simliklar tirikligida atrof-muhit bilan bir xil darajada uglerod 14 ni o'z ichiga olishadi. Ammo tirik organizmlar o'lganda ular radiokarbonni iste'mol qilishni to'xtatadi va aynan shu paytdan radioaktivlik jarayoni boshlanadi va izotop parchalanishni boshlaydi. Masalan, uglerod 14 barqaror azotga, ya'ni azot 14 ga aylanishni boshlaydi. Shunday qilib, tadqiqotchilar organizm nobud bo'lgandan beri qancha vaqt o'tganini aniqlash uchun uglerod 14 miqdoriga qaraydilar. O'lik organizmdagi uglerod 14 miqdori taxminan 5730 yildan so'ng dastlabki qiymatning yarmiga tushib, eksponent ravishda parchalanadi. Uglerod 14 izotopining yarmi azot 14 izotoplarga aylanish uchun ketadigan vaqt izotopning yarim yemirilish davri deb ataladi. Har ikkala izotoplarning miqdori teng bo'lganda, bitta yarim parchalanish davri sodir bo'lgan bo'ladi. 5730 yildan keyin uglerod 14 ning 50%, 11460 yildan keyin suyakda uglerod 14 ning atigi 25% qoladi. Nimaga olib kelayotganimni tushunyapsizmi? Sekin-sekin. Uglerod 14 organizmda qancha miqdorda bor ekanligiga qarab, uni yoshni aniqlash mumkin demoqchiman. Ya'ni uglerod 14 ana shu bioorganizmning ichida qancha kam bo'lsa, demak, ana shu narsa shuncha qadimgi hisoblanishi mumkin. Xo'p, endi uglerod 14 shunchalik kam qolishni boshlasa organizmning ichida, uni qanday qilib aniqlash mumkin? Ana shu narsani aniqlaydigan texnologiya, ya'ni texnika mass spektrometr deyiladi. Mass spektrometr organik topilma namunasida mavjud bo'lgan radiokarbon miqdorini o'lchay oladigan qurilmadir. Ushbu qurilma yoshni aniqlash uchun unga atigi 1 mg uglerod bo'lsa yetarli. 1 mg uglerod. Bu juda ham kam. Juda ham kam. Mana shuncha. Agarda o'sha qanaqadir qadimgi topilmani mana shunaqa kichkina parchasi bor bo'lsa, bo'ldi. Ana shuni o'zi yetarli bo'ladi. Juda ham kam-ku, to'g'ri ko'rsatdim-ku, ha? Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, mana bundoq katta suyak kerak bo'lmaydi yoshni aniqlash uchun. Mana shunday kichkina parchasi ham yetarli. Mass spektrometr namunadagi atomlarni elektronlar yoki seziy ionlari bilan bombardimon qilish orqali tez harakatlanuvchi ionlarga aylantirish orqali ishlaydi.
Keyin ionlar yuqori kuchlanishni qo'llash orqali tezlashadi. Bu esa keraksiz molekulalar va izotoplarni ham yo'q qiladi. Keyin tezlashtirilgan ionlar massa zaryad nisbati asosida ularni bir-biridan ajratib turuvchi bir qator magnit va elektr maydonlari orqali o'tkaziladi. Ajratilgan ionlar har bir massa ionlari sonini hisoblovchi qurilma tomonidan aniqlanadi. Shu orqali topilmada qancha radiokarbon qolganini aniqlay olamiz. Ammo agar suyak 60 ming yildan buyon vaqtga tegishli bo'lsa, uni mass spektrometr orqali uglerod 14 ni hisoblash usuli bizga to'g'ri kelmaydi. Nega? Chunki 60 ming yil ichida ana shu uglerod 14 butunlay parchalanib ketgan bo'lavoradi. Va shu deb mass spektrometr orqali o'lchaydigan narsamiz qolmaydi. Materialimiz yo'q ketadi, parchalanib ketadi. Xulosa qiladigan bo'lsak, mass spektrometr bizga mana shu 60 ming yil oralig'idagi narsalarni yoshni aniqlash uchun yordam berishi mumkin. Bundan tashqari, uglerod 14 orqali yoshni aniqlash jarayonida o'zining shartlari ham bor. Misol uchun, o'rganilayotgan jismning topilgan joyining atrofida ko'mir konlari bo'lishi kerak emas. Nega? Chunki ko'mirning uglerodlari biz o'rganayotgan jismning uglerodlari bilan aralashib ketib, yoshi boshqacha chiqib qolishi mumkin, chunki u uglerodlar boshqa, bu uglerodlar boshqa. Ya'ni ikkalasi ham har xil davrga tegishli. Xo'sh, unda uzoqroq o'tmishdagi jismlarning yoshini qanaq qilib aniqlaymiz? Shu joyda bizga kaliy 40 degan element yordamga keladi. U yoshi kattaroq bo'lgan narsalarni yoshini aniqlash uchun yordam berishi mumkin. Kaliy 40 ning yarim yemirilish muddati 1 miliard 250 million yilni tashkil etadi. Kaliy argonga aylanishini aniqlash orqali biz 20 ming yildan 4 miliard 500 million yilgacha yosh oralig'ini aniqlashimiz mumkin. Bu yerda ham esingizdan chiqmasin. 1 miliard 250 million yil ichida u 50% ni yo'qotsa, keyin esa parchalanish jarayoni sekinlashib boradi. Shuning uchun 4 miliard 500 million yilgacha ham yetib borishi mumkin. Anavi boshda bergan savolimiz ham haligacha ham aktual bo'lib turibdi. Xo'sh, qanaqasiga bo'lmasan dinozavrlarni yoshini aniqlashimiz mumkin. Shu kaliy 40 orqalimi? Har qanday dinozavrning yoshini aniqlash uchun ishlatiladigan qandaydir bir yagona kimyoviy element yo'q. Turli xil elementlar turli yoshdagi va qazilma turlari uchun to'g'ri keladi. Masalan, uglerod 14 ko'pchilik dinozavrlarni yoshni aniqlash uchun kamlik qiladi. 60 ming yil u ishtama emas. Kaliy 40 esa 100 ming yildan milliard yillar oralig'ida bo'lgan toshlar va qazilma qoldiqlarini aniqlashi mumkin. Bu dinozavrlar davrining ko'p qismini qamrab oladi, lekin kaliy 40 faqat noorganik birikmalardagina mavjud. Shu joyda biz dinozavrning suyagini emas, uning qabrida mavjud bo'lgan birikmadan foydalanamiz. Masalan, dinozavr lava tagida qolib ketib, toshga aylangan bo'lsa, o'sha toshning ichidagi kaliy miqdorini o'lchaymiz va natijani olamiz. Yoshni aniqlash jarayonida kimyoviy elementni tanlash o'ziga xos qazilma turiga va uning kontekstiga bog'liq. Agar tushunmagan bo'lsangiz, soddaroq qilib tushuntirib beraman. Mana masalan, suyak u toshga aylangan. Ana o'sha suyakni atrofini qoplab turadigan toshni yoshni aniqlasak, suyakni ham yoshni aniqlasak bo'ladi. Ha, aytgancha, namunaning aniqligiga qarab, natija ba'zi bir noaniqliklarga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni biz qabul qilib olgan natija sal-pal siljishi mumkin. Bir necha ming yillarga million yillarga emas, bir necha ming yillarga xolos. Ya'ni ba'zi bir odamlar mana shu usullar aniq emas, aniq natija bermaydi deyishganda, bu atigi ming yillarga tegishli. Umuman qandaydir natija bermaydi degani emas. Masalan, dinozavrning yoshini 65,5 million yil deb aniqlab oldik. Ammo biz 300 ming yillik noaniqlikka ega bo'lishimiz mumkin. Ya'ni plus minus 300 ming yilga xato qilgan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni haqiqiy yosh 65 million 200 ming va 65 million 800 ming yil orasida bo'lishi mumkin. Ya'ni 65,5 dan minus 300 ming yoki 65,5 dan plus 300 ming. Bundan tashqari bizda yana rubidiy degan element bor. Rubidiyning yarim parchalanish davri 49 milliard yil. Juda ham katta soni. Rubidiy elementi orqali biz hattoki yerga tushgan meteoritning yoshini ham aniqlashimiz mumkin. Nega bo'lmasa har doim rubidiyni ishlatmaymiz? Dinozavrlarning yoshini aniqlashda shunaqa degan savol berishingiz mumkin, chunki rubidiy faqat meteoritlarda bo'ladi aslida. Ya'ni boshqa narsada ham bo'lishi mumkin, lekin dinozavrlarning suyaklarida va ularni qamrab turadigan toshlarda bo'lmaydi. Endi
Yana bitta usul haqida aytib bersam. Yoshni aniqlash uchun ishlatiladigan arsenallarni hozir sizlarga ochib beraman, ko'rsatib beraman. Yana bitta usul paleomagnetizm deyiladi. Gap shundaki, ba'zi tog' jinslarida temir ionlari mavjud bo'lib, ular hosil bo'lgan paytda magnit maydon ta'sirida bir yo'nalishda qarab qoladi va o'z o'rnini saqlab qoladi shu bilan. Ya'ni bu temir ionlari yer magnit maydonining yo'nalishini ko'rsatadigan mayda kompas kabi ishlaydi. Yerning magnit maydoni o'zi o'zgarib turadi. Temir ionlarining yo'nalishini geologik vaqt shkalasi bilan solishtirib, olimlar toshlar va toshga aylangan qoldiqlarning sanasini aniqlashlari mumkin. Endi agarda sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, oldingi payt magnit maydon narsalarni u tarafga qaratib turardi va ana shu narsalar tosh bo'lib qotib ketgan. Vaqt o'tib, magnit maydon yo'nalishini o'zgartirgan. Masalan, mana bu yerga narsalarni qaratishni boshladi. Va ana shunga qarab olimlar mana bu narsa qachon paydo bo'lganligini aniqlay olishadi. Chunki magnit maydon mana shu yerga qarashi uchun ba'zi bir ma'lum vaqt o'tishi kerak edi. Shunday qilib aytmoqchi bo'lgan narsam fan faktlarga va aniq hisob-kitoblarga asoslanib bir nimani aytadi. Dalil o'zgarsa, xulosa ham o'zgaradi. Fan o'zgaruvchan va doim rivojlanib turadi. Vaqt o'tib, kelajakda narsalarni yoshni aniqlaydigan hozirdan ham yaxshi texnologiyalar chiqib ketishi mumkin yoki mana hozirga ishlatayotgan texnologiyalarimiz ideal ekanligiga haqida xulosa chiqarishimiz ham mumkin. O'zi nega men bu gaplarni gapiryapman? Sababi agarda bir kuni sizga kimdir fanga ishonma, uni xulosalar doim o'zgarib turadi, usullar o'zgarib turadi desa, ishonmang. Har doim izlanishlarga beriling. Chunki agarda fan xato qilsa, u xatosini doim tan oladi, o'z ustidan ishlaydi va rivojlanganroq, ko'proq logikaga va argumentlarga ega natijani chiqarib beradi. O'zgargan taqdirda ham fan butunlay o'zgarib ketmaydi, ya'ni yillar mobaynida o'rganilgan narsa, bo'lmasa ekan bu narsa deb tashlab ketilmaydi. Shunchaki o'rganish usuli o'zgartiriladi va yaxshiroq natijalar topiladi. Undan tashqari o'z o'ylab ko'ring. Geologlar, arxeologlar, paleontologlar, ular o'z hayotini qandaydir cho'pchakka tikmagan bo'lsa kerak. Qiziqishdan, o'rganishdan va rivojlanishdan qo'rqmang. Agarda aytgancha dinozavrlar mavjud bo'lganligi hali ham ishonmagan bo'lsangiz, izohlarda buni yozib ketinglar. Balki biz keyingi videomizni aynan dinozavrlarga bag'ishlaymiz. Yoki nimadir tushunarsiz bo'lgan bo'lsa ham, albatta izohlarda yozinglar, biz albatta javob bergani harakat qilamiz. Shunaqa gaplar texnoshpazlar, umid qilamizki, bugungi video siz uchun foydali bo'ldi va albatta agarda biz sizga qandaydir yangi foydali ma'lumot bergan bo'lsak, do'stlaringizga, oilangizga, tanishlaringizga hamma bilan ushbu videoni bo'lishib qo'yinglar. Hammaga foydasi tegadi. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage mana shu narsalarni aytyapman-ku. Sabab ular bu narsaga ishonishmaydi yoki masalan juda ham kamillashdi. Ungacha hayot jonzotlar mavjud bo'lmagan, dinozavrlar ham yashamagan yoki bo'lmasa bunga isbot yo'qligini aytishadi. Aynan shuning uchun biz bugungi videoni tayyorladik va bu yerda suyaklar, qoldiqlar yoki hattoki toshlarni yoshini qanday qilib boshida geologik qatlamlar haqida sizlar bilan gaplashib olib, bitta tushuncha hosil qilib olsak. Stratalarni o'rganish, stratigrafiya. Stratigrafiyami, stratigrafiyami? Mana bunaqa belgilangan nima u? Uni ham za kadri. Mazza. Можно воду, пожалуйста? Спасибо. Biz suyak va qobiq bir yoshga tegishli deb taxmin qilishimiz va yoshini aytishimiz mumkin. O. Nega? Chunki bu usulni qo'llayotgan paytimizda biz tektonik o'zgarishlarni ham amal ham
tabiiy kaliy yoki uglerod kabi ba'zi elementlarning tabiiy radioaktiv parchalanishiga asoslangan turlicha bo'lgan atomlar izotoplar deb ataladi. Hammasi yonim? Uchalov ham bitta qaravaring bir marta. Rek. Misol uchun o'rganilayotgan jism topilgan joyning atrofida ko'mir konlari bo'lishi mumkin emas, chunki ko'mirda ham uglerodlar mavjud va uglerodlar aralashib ketishi mumkin, shu deb yosh aniq chiqmasligi mumkin. А, да, название стоит у него.